85 ming dollarga Toshkent shahar Sergeli Xonoboddan 1,2 sotuvli kottejimizni обзор larini qilib beramiz. Umumiy xonasi 4 ta, bitta hol, bitta oshxona, ikkita санузел. Kirganimizda chap qo'limizda oshxonamiz joylashgan. Ikkinchi etajga chiqib ketuvchi zinasi. Birinchi etaj санузел imiz. Bu yoqda bitta детский xonamiz joylashgan. Havo aylanish uchun joylar qoldirib ketganmiz. To'g'rimizda zalimiz. Metroga 400 metr. Ikkinchi etajimizni обзор larini qilib beramiz. Chiqqanimizda o'ng qo'limizda bitta katta спальня. Ikkinchi etaj санузел imiz. O'rtada hol joylashgan, televizionli zonamiz. Bu yoqda yana bitta ota-onalarimiz uchun спальня. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, pastda nomerlar qoldiramiz.